Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun 22 fevral. Mana ko'rib turganingizdek, bizga yana yangi tovarlar keldi. Hozir hammasini birma-bir ko'rib chiqishni boshlaymiz. Demak, birinchi tovarimiz. Juda yaxshi upakovka qilingan. Olib ko'ramiz, bu nima ekan? Demak, bu mana bunaqa smart soat. Mana DZ09 smart soati. Mana qo'shimcha batareykasi bilan birga kelibdi. Juda yaxshi, chunki bu smart soatlarimizning batareykasi cha zo'r deya olmaymiz, bir kunga yetadi. Lekin qanchalik uzoq ishlashini o'zimiz ham to'g'ri bilmaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin, smart soatimiz ancha ajoyib zo'r soat. Telefon qilish mumkin, sim karta tushadi, chip o'qiydi. Telefon o'rnida bemalol ishlatsa bo'ladi. Buni mana paketida qo'shimcha zaryadkasi va kitobchasi bor. Soatimiz juda yaxshi holatda keldi. Buni ko'rishingiz mumkin. Demak, keyingi pasikamizni ochamiz. Bu nima ekan? Hozir ochib ko'ramiz. Bu lab bo'yog'i ekan. Qoyil. Bunga to'xtalib o'tirmaymiz. Biz keyingi tovarlarimizni ochishni davom ettiramiz. Ajoyib Bluetooth'imiz. Bluetooth naushnik. Hozir buni ham ochib ko'ramiz. Qanaqa holatda ekanligini yaxshiroq ko'rish maqsadida ochib ko'ramiz. Upakovkasi juda yaxshi, o'zgina shikastlanibdi, lekin menimcha upakovkasining o'zi shikastlangan. Bluetooth'imizga ziyon yetmagan. Hozir. Ana bo'ldi. Rosti ochsam muammo shekilli. Mana. Mana bunaqa ajoyib qutucha bilan kelibdi qutucha. Hozir komplektda nimalar borligini ko'ramiz. Demak, bu quloqchinlari. Demak, ikki xil alohida-alohida quloqchinlari juda zo'r. Va zaryadni kabeli. Va mana Bluetooth'imizning o'zi kitobchasi. O'zi demak, kitobchasi. Mana korobkasini ochib ko'ramiz. Demak, mana Bluetooth'imizning o'zi. Ko'rinishiga gap yo'q. Juda ham zo'r ekan. Mana bu yerda zaryadka qo'yadigan joyi. Adashmasam, mana bitta tarafini o'zida ekan, qoyil. Ovoz past baland qilib ko'tarish mumkin. Mana bu yerda o'chirib yoqadigan joyi. Bluetooth'imiz mana ko'rib turibsizlar, vakuum Bluetooth. Mana bu bo'lsa rezina yumshoq. Ko'rinishiga gap yo'q. Ayniqsa buni mana Bluetooth'imizni solib yurish uchun mo'ljallangan idishi ajoyib ekan. Qoyil.
juda zo'r bo'libsi ekan, ko'rinishi ham o'zi ham juda zo'r holatda yetib keldi. Demak, keyingi tovarimizni ochamiz. Demak, bu ham Bluetooth naushnik. Mana ko'rishingiz mumkin. O'zimizda ham topsa bo'ladi bu naushnikda, lekin narxi va sifati menimcha yaxshi bo'lishi kerak bu Bluetooth naushniklar. Mana yaxshi holatda keldi. Ko'rib turibsizlar qanaqa holatda kelganligini. Demak, keyingi tovarimizni ochib ko'ramiz. Demak, bu bunaqa zaryadnik. Bu zaryadnikimiz ana ko'rib turibsizlar, magnit zaryadnik. Juda ajoyib zaryadnik. Hozir mana ko'rishingiz mumkin, bu ana iPhone uchun, mana bunisi Android telefonlar uchun. Hozir mana ko'rishingiz mumkin, avtofokus yo'qolib qoldi. Va mana bu Type-C zaryadniklar uchun mo'ljallangan. Eng ajoyib tarafi bu mana bunaqa magnitli. Mana buni tushuntirish uchun sizlarga ko'rsataman. Mana bu qismini, mana. Bu qismini telefonga ulab qo'yiladi. Va hozir telefonga ulab qo'yiladi. Buni zaryadkaga ulaymiz va telefonimizni zaryadkaga qo'yamiz. Zaryad olishni boshladi. Juda ajoyib zaryadnik. Mana ko'rishingiz mumkin, hatto mana bu holatda ham zaryadga qo'ysa bo'ladi. Juda zo'r. Magnit ham mana kuchli magnit. Bir nechta telefon ishlatadiganlar bitta kabelni o'zida mana boshqa zaryadniklarni ham ulab ishlatsa bo'ladi. Telefonimiz zaryad olishni boshladi. Mana uzamiz va mana ulaymiz. Juda zo'r zaryadnik. Mana o'zingiz ham ko'rib turibsizlar. Juda zo'r holatda keldi. Demak, keyingi tovarlarimizni ochishni boshlaymiz. Bunga mana bunaqa qo'shimcha sovg'a qo'shib jo'natib yuboribdi. Demak, keyingi tovarimizni ko'ramiz. Mana bu mana nima ekan ko'rishingiz mumkin. Hozir buni qanday ochiladi? Mana bu mana bunaqa ajoyib apparat. Mana ya'ni bu antixurrak vazifasini bajaradi. Kechqurun uxlayotganda buni mana bu holatda burunga taqib uxlansa, uxlayotgan paytingizda xurrak otmaysiz. Menimcha juda yaxshi narsa ish beradi. Internetda
kommentlar, adjektivlari juda yaxshi. Buni ham egasiga berib sinab ko'ramiz. Mana bitta paketda 4 ta keladi. Keyingi tovarimizni ochishni boshladik. Hozir ko'ramiz, bu nima narsa ekan. Yaxshi holatda upakovka qilibdi, qoyil. Buni korobkasi ham ancha yaxshi korobka, sifatli korobka. Bu tovarimizni nima ekanligini o'zi. Xo'p, demak. Demak bu. Ekan nastroykalar uchun kerak bo'ladigan narsalar. Bu narsamiz hozir kitobda yozilgan bo'lsa ko'rsataman. Kitobda bo'lmasa o'zini tushuntirishga harakat qilaman. Demak bu mana bu eshikka o'rnatib qo'yiladi. Uy eshigiga o'rnatib qo'yiladi. O'zimiz tilda aytganda glaz deydi. Mana bunisi esa ichkari tarafdan monitor vazifasini bajaradi. Mana tushunishing uchun buni ko'rsataman. Bu glaz bu tarafdan ko'rsatib turadi. Bu monitor ichki tarafdan ko'rib turish mumkin. Bu zamonaviy glaz. Oddiy qilib tushuntirganda, teshikka mo'ralab qaramaysiz-ku. Mana shu yerda monitorda o'zi ko'rsatib turadi. Tashqarida kim kelgani va boshqasi. Hatto mana o'zini signali ham bor mana qo'shimcha mana. Yaxshi holatda keldi. Buni hozir ishlata olmaymiz biz. Shuning uchun buni yana joyiga solib qo'yamiz. Lekin juda yaxshi ish beradigan narsa. Demak, keyingi tovarimizni ochamiz. Mumkin nima ekanligini. Bu anaqa ajoyib Vans krossovkalar. Mana yaxshi holatda keldi, upakovkasi ham juda ham yaxshi. Mana krossovkamiz ham o'zi. Demak, keyingi tovarimizni ochamiz. Bu nima ekan? Yaxshigina chiroyli upakovka qilinibdi. Hozir nimaligini ko'ramiz. Rosti qanday ochilishini ham tushunmadim. Menimcha bu tarafdan ham ochilsa kerak. Mana bizga qo'shimcha bu sovg'a qilib jo'natibdi. Va mana bu nima narsa ekanligi, adashmasam bu qo'l soati. Demak bu mana qo'l soati. Ko'rinishiga gap yo'q. Juda ajoyib soat ekan. Mana o'zingni ham ko'rishingiz mumkin. Mana. Qo'yil, hamma knopkalar bosiladi va mana qorong'ida sveti ham yonar ekan. Zo'r, soatimizga gap yo'q. Biz esa keyingi tovarlarni ochishni davom ettiramiz. Demak, keyingi tovarimiz.
Bu nima ekan? Hozir buni ham nima ekanligini ko'ramiz. Yozilishidan 3D lamp. 3D lampa. Demak, adashmasam mana bunda. Bu Real Madrid jamoasining emblemasi tushirilgan 3D svetrnigimiz. Bu pulti. Mana bu svetrnigimizning o'zini past qismi. Bu batareykada ishlaydi hamda qo'shimcha mana bunaqa USB orqali ham ishlaydi. Hozir biz buni ishlatib ko'rsatamiz qanaqa bo'lishini. Juda ham ajoyib narsa. Hozir buni qo'shimcha himoya vositasi bor. Buni ehtiyotkorlik bilan olamiz. Hozir juda yaxshi holatda keldi. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Va buni mana bu yerga o'rnatamiz. Hozir mana o'rnatdik. Hozir bizda batareykamiz yo'q. Shuning uchun USB kabel orqali yoqib ishlatib ko'ramiz. Hozir demak, hozir mana bu pultimiz orqali ishlash kerak. Har doimgidek pultimizga mana bunaqa himoya vositasini qo'yib qo'yadi batareyka o'lmasligi uchun. Buni yoqib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu qorong'ida juda ajoyib turadi. Hozir svetlarni o'chirib sizlarga ko'rsatamiz. Demak, mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham ajoyib svetilnik. Mana bu svetilnigimizni pult orqali ranglarini o'zgartirsa bo'ladi. Hozir adashmasam men o'chirib qo'ydim shekilli. Yoki batareykamiz, power bankimiz tugabdi. Power bankimiz zaryad qilmadi. Lekin mana hozir buni o'zini buni mana bunaqa zaryadniga ulab yoqsa bo'ladi. Hozir yoqib ko'ramiz. Demak, mana va boshqa ranglarini ham mana ko'rishingiz mumkin. Mana juda ajoyib svetilnik. Mana o'zingiz ham ko'rib turibsizlar, qorong'ida ayniqsa bu juda zo'r ko'rinadi. Ko'rinishiga va sifatiga gap yo'q. Mana mana bu yerda hatto o'zini sensor datchigi bor ekan. Juda zo'r narsa. Juda zo'r narsa. Mana ko'ryapsizlar. Real Madrid muxlislari uchun maxsus 3D lampa. Juda ajoyib 3D lampa. Demak, biz keyingi tavrlarimizni ochishni davom ettiramiz. Hozir buni yig'ishtirib turamiz, keyinroq hammasini joy-joyiga joylashtiramiz. Demak, keyingi tavrimiz mana bunaqa ajoyib qo'l soati. Ko'rinishiga gap yo'q. Mana o'zingiz ham ko'rib turibsizlar, juda chiroyli ekan. Demak, keyingi tovarimizni ko'ramiz. Bu adashmasam qizlar koftasi bo'lsa kerak.
Demak, keyingi zakazimizni o'qib ko'ramiz. Demak, bular ham smart soatlar. Mana buni hozirroq shikastlanibdi. Lekin hech qisi yo'q. Qoyil. Buni ham ichida qo'shimcha batareykasi bor. Bunda ham qo'shimcha batareykasi bor. Va mana bunda ham qo'shimcha batareykasi bor. Yaxshi holatda keldi. Demak, buguncha hozircha kelgan narsalarimiz shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizda qolishda davom etinglar.